Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda katta miqdordagi xorijiy valyutani mamlakatimizdan noqonuniy ravishda olib chiqib ketayotgan temir yo'lchilar aniqlanib qo'lga olindi. Ya'ni temir yo'lchilar ma'lum bir haq evaziga vositachi rolini bajarishgan. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga qarashli O'zbekiston lokomotiv deposining 2 nafar mashinisti Chuqursoy Sariag'ach yo'nalishida o'zlari boshqarib ketayotgan yuk poyezdi elektrovozining xufiyona joylarida 971 000 50 AQSh dollari, 47 720 euro, 3 424 500 Rossiya rubli miqdoridagi pul mablag'larini yashirin holda Qozog'iston Respublikasiga olib o'tmoqchi bo'lganlarda qo'lga olindi. Shuningdek, mazkur elektrovoz Keles temir yo'l bekatiga olib kelinib, qayta tekshiruvdan o'tkazilganda mashinist o'rindig'i ostiga yashirib qo'yilgan qo'shimcha 1050 AQSh dollari ham aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Ushbu xorijiy valyutalarning milliy valyutadagi umumiy qiymati 11 milliard 277 million 447 ming so'mni tashkil etadi. Dastlabki surishtiruv jarayonlarida Qozog'iston Respublikasiga olib o'tish uchun mazkur valyutalarni mashinistlarga Toshkent viloyati Zangota tumanida yashovchi fuqaro berganligi ma'lum bo'lib, tezkor tadbir davomida u ham qo'lga olindi. Xorijiy valyutalarni qo'shni davlatga noqonuniy o'tkazib berish evaziga mashinistlar 300 AQSh dollari olishgan. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Davlat xavfsizlik xizmati tergov boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 182-ikkinchi moddasi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida ushbu pul mablag'larining haqiqiy egalarini shaxsiga aniqlik kiritish bo'yicha zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda.